barchangizni xush ko'rdik deymiz. Ushbu tadbirimiz Andijonning Oltinko'l tumanida bo'lib o'tmoqda. Barcha mehmonlarimizga xush kelibsiz deyish uchun tuman hokimini davra markaziga taklif etamiz. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli aziz mehmonlar va qo'y ishqibozlari. Barchalar Oltinko'l tumaniga xush kelibsizlar deyman. Tadbirda ishtirok etgan barcha mehmonlarimizni ko'tarinki kayfiyat tilayman. Barchalarga omad, xush kelibsizlar. Hammalarni tabriklayman. Rahmat. Chorvador uzubi blogini yurgizadigan insonni davra markaziga taklif etamiz ekan. Bahodir aka Abdurazzoq Abdurahim o'g'lini davra markaziga taklif etamiz. Chorvador uzubi Qirg'iz Respublikasidan ko'pgina qo'ylarni, zotlar qo'ylarni yurtimizga olib kirishda jonbozlik ko'rsatadigan inson mehmonimiz. Assalomu alaykum, xush ko'rdik Andijonda. Marhamat. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Ko'rgazma o'tkazishimiz kerak degan fikrlarni ijtimoiy tarmoq orqali ko'pchilikka yetkazib kelyapti. Avvalambor ko'rgazmalar nima uchun o'tkaziladi? Xalq o'zini yurtida qanaqa qo'ylar borligini his qilish uchun. Chunki agar bunaqa ko'rgazmalar bo'lmasa, har biringlarni qo'ranglardagi qo'y sizlar uchun eng zo'r bo'lib o'tiraverasizlar. Mani qo'ramdagi qo'y baribir zo'r deysizlar-da, o'tiraverasizlar. Lekin har birimizni qo'ramizda turgan eng zo'r qo'yni mana shunaqa ko'rgazmaga olib chiqib turib, davraga yonma-yon qo'yganimizdan keyin aniq bo'ladi. Qaysi qo'y zo'rligi? Respublika miqyosida Toshkentda poytaxtda o'tkazib turib, O'zbekistonning eng zo'r qo'ylarini saralab tanlab olsak, tasavvur qilinglar, mana shu chorvachilik sohasidagi ilg'orlikni qo'lga kiritgan bo'lardi. Avval esinglarda bormi? Har bitta xonadonda kamida ikkita qo'y bo'lardi. Hozir bitta mahallada bitta yo ikkita qo'y boqadigan oila bo'lsa katta gap. Nima uchun unaqa bo'lib qoldi? Sababi o'zlari mahalliy qo'ylar o'zgarmaydigan bo'lib qoldi. Qassoblar 35-40 kilo go'sht beradigan holatdan katta qo'chqorni olmaydigan bo'lib qoldi. Bu nima degan gap? Qo'y atiga 2-3 oy boqiladi, xolos bo'lib qoldi-da. 2-3 oy boqilsa, chorvador qanaqa natija oladi? Nima uchun katta qilinmayapti? Nima uchun katta qo'ylar qassoblar olmayapti desa, biz yog' yemaydigan bo'lib qoldik-ku. Haqiqatan ham bir kosa ovqatingizda qovurg'asi kesada ustida mana bunaqa yog'i bo'lib tursa, yegingiz keladi. Lekin bitta narsani kuzatdik, mana 4-5 yildan beri Qirg'izistondagi mana shu chiqarilgan yangi Arashan, Alatov degan nasllardan katta bo'layotgan qo'chqorlarda yog' yo'q. So'yilyapti, qora go'sht chiqyapti. Ana o'sha narsani biz ham sekin-sekin o'zida tarqatsak bo'ladi. Qachongacha chet eldan haligi qo'y tashaveramiz? Mana shu qo'ylar ko'payib, bularni navaralari, evaralari o'zlari qo'ylarga qo'shilsa, xudo xolisa boshqalarga muhtoj bo'lib qolmaymiz. Yana bitta narsa to'g'risida to'xtalmoqchi edim. Arashanni palon pulga sotib olishadi odamlar. Izohlar yozishadi ko'pchilik. Shunaqa pulga ham qo'yi oladimi deb. Bunaqa katta pullarga faqatgina seleksionerlar oladi. Go'sht yo'nalishida boqadiganlar bunaqa qo'ylar olmaydi. Mana shu yerda ko'rayotgan bo'lsanglar, bu faqatgina seleksionerlar olib kelgan bu qo'ylar. Mana kechagina ham Qozog'istondan 60 ming dollarga qo'qonli seleksionerlar bitta qo'zini sotib olishdi. Bir xil yozibdiki izohlarda, bo'la ahmoq, shunaqa pulga ham oladimi? Ana o'sha odamga men rosa yozdim. Siz rahmat deyishingiz kerak, mana shunaqa pulini tikib chet eldan O'zbekistonga mana shunaqa naslli qo'ylar olib kelayotgani uchun. Nimaga desanglar, ana o'sha qo'zini 1 yildan keyin bir 20 ta 50 ta ona qo'yga qo'shsa agar, ulardan tug'ilgan bolalari bor-ku, 10 barobar, 20 barobar arzon bo'ladi. Bolasi, nabirasi arzon bo'lgandan keyin siz bilan biz o'shani sotib ola olamiz. Natijada nima bo'ladi desa, O'zbekistondagi barcha chorvani qoni almashadi. Anchadan beri qoni almashmagani uchun bozorlarga chiqinglar, bir ko'ringlar, o'zlarining mahalliy qo'ylari juda ham xarob ahvolga tushib ketgan. O'shaning uchun hamma mana shu yerda o'tirganlar, ishtirok etayotganlar, qo'linglardan kelgancha shu sohaga hissa qo'shinglar. Podachilar bilan seleksionerlar orasida bir bosqichlarni yaratish kerak. Haligi 60 ming dollarga olib kelgani bolasini 5-6 ming dollardan sotsa agar, masalan, 60 mingga sotib ola olmaymizmi? Juda bo'lmaganda o'sha 5-6 mingga sotib olaylik. Biz ham qo'shib turib ko'paytiraylik. Bolalarni 1000 dollardan sotaylik. Kimdir kelib turib bizdan o'sha 1000 dollardan olib turib, u ham mana shunaqa qo'shadi va bolalarni 500 dan sotadi. Natijada kimdir o'sha 500 dollarlik qo'zini olib turib 1 yil boqadi, ertaga 1000 dollardan podachilarga sotadi. Mana shu Jizzaxda, Qashqadaryoda, Surxondaryoda, Navoiyda juda katta podalar bor-da. O'sha podalar hali hanuz o'zini podasiga
Hisori degan qo'chqorlari qo'shishadi. Agar o'sha podalariga mana shundan navara evaralarni qo'shadigan bo'lsak, biz yugurib borib Qirg'izistonga haligi qo'zilar olib kelish uchun bormaymiz. Birgalikda kelinglar, harakat qilaylik. Kelinglar birgalikda mana shu chorvachilikni bir ko'taraylik.